Assalomu alaykum. YouTube'da bizni kuzatib boruvchilar, ko'rishinglar mumkin. Bugun ham xizmatga kelganmiz. Xizmatimiz Andijon viloyati Asaka tumanida bo'lyapti. Ko'rishinglar mumkin. 393 kvadrat tomimizga penyadan lo'm bosib bergan kelganmiz. Bizga shunaqa черный holatda topshirasizlar. Ustiga materiallarini qoqib, mana bunaqa chiroyli holatdagi materiallar ham bizdan bo'ladi. Mana materiallarni ko'rishinglar mumkin. Shunaqa qattiq, chiroyli holatda bo'ladi. Tagiga solib, bu yoqda ustakalarimiz quyishyapti. Kimga xizmatlar, loyni o'rniga pena xizmati kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, ekranda nomer qoldiramiz. Butun O'zbekiston bo'ylab xizmat qilamiz. Ko'rishinglar mumkin. Chiroyli holatda kelyapti. Suvlar quyilyapti. Bizga suv bilan tokka sharoit qilib bersanglar bo'ldi. Qolgan hamma mahsulot, gips, sement, pena, tagiga solingan materiallar, usta haqqi va bollari puli bilan 35 mingdan 45 ming so'mgacha. Kuzatuvchilar, ko'rishinglar mumkin, tomda ham ishimiz juda ham qizg'in ketyapti. Bu yerga 8 santimetrga заказ olingan. Xudo xohlasa, mana chiroyli holatda quyib berilyapti. Ishonchli gipslarimiz solib, Hindiston порошок idan tayyorlangan penalar ochilib, xudo xohlasa. Eng tajribali ustalar shu yerda ish qilyapti hozir. Ko'rishinglar mumkin. Sizga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, ekranda nomer turibdi. Usta Otabekni nomeri, aloqaga chiqaverasizlar. Bu yerda bizga shunaqa черный holatda topshirasizlar. Tagiga solinadigan materiallarni solib qo'yib beramiz. Bu yerdagi joyimiz, shuncha joyimiz qoldi. Bu yoqlarga quyib olishgan. Ko'rishinglar mumkin. Usta yurib bir qator ko'rsatib o'taman sizlarga. Qani qaddimga yo'qmi? Tomimiz chiroyli holatda qotgan. Aylanib atrofi uy bo'lgan ekan bu yerda. Ko'rishinglar mumkin. Dangillab chiroyli bo'lib qolgan. Aloqaga chiqaverasizlar. Eng главный usta Sardorbek. Ko'rishinglar mumkin. Sardorbek yo'q bo'lsa ish ham bo'lmaydi. Mana shu bola borganda ishni topshiradigan bola shu men yo'qligimda. Mana shu bola bormasa quydirmanglar tominglarni. Mana debdi. Aloqaga chiqaverasizlar. Sizlardan chiroyli qilib xizmatinglarni qilib beramiz. Mana sementlarimiz, gipslarimiz hammasi joyida qo'shiladi. Materiallarimiz mana shu materialdan bo'ladi mana. Qalin, xudo xohlasa, to'sininglar chiritmaydi, 100% garantiya. To'sin chirib ketsa boshqa bo'lsa, pulinglar qaytarib berilaveradi, muammo yo'q. Suv solindi, gips solinyapti mana yana. Hozir bir qator qush videolarni qo'yib ko'rsatib o'taman. O'ta darajada chiroyli bo'lib chiqyapti. Ekranda nomer qoldiramiz, aloqaga chiqinglar. Gilamni ustani olib qo'ying. Savoldan gilamni usta. Yangi shogird Nanaydan Ulug'bek. Rahbarimiz sog'lig'i tayyor bo'ldi mana, ko'rishinglar mumkin. Birorta teshik ham qolmaydi, teshiklari ustalar shunaqa qilib yamab, chiroyli qilib quyib berishadi. Bir-biridan o'taman degan ustalar, Sardorbek, Kamoliddin bir-biridan o'taman deb harakat qilyapti ishlab. Ekranda nomer qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar. Butun O'zbekiston bo'ylab xizmat qilamiz. Keyingi xizmatlarimiz xudo xohlasa Toshkent, Qashqadaryoga bo'ladi. Hayitdan keyin.